Yurtimizda yiliga 650 ming dona avtomobil ishlab chiqarish quvvatiga ega to'rtta yirik korxona bor. Ro'ziqulov bu yil 300 dan ziyod mahalliy korxonalar bilan kooperatsiya asosida yana 763 ta detalni ishlab chiqarishni boshlasin. Bu sanoatga qo'shimcha 300 million dollarlik объем degani. Ishlab chiqariladigan avtomobillar sonini 510 mingtaga yetkazsin. O'tgan yili 460 ming bo'ldi. Ishmetov Ro'ziqulov bilan birga aholini mahalliy avtomobillarga talabni rag'batlantirish maqsadida bir haftada avtokredit stavkasini pasaytirish va hajmini oshirish chorasini ko'rsin. Dehqon fermerlarda bog'dorchilik traktori, ko'chat ekadigan, hosil yig'adigan, kartoshka kavlaydigan agrotexnikalarga talab ortib borayapti. Agar Ro'ziqulov Chirchiqdagi klasterni to'liq quvvatda ishlatib, agrotexnikalarni arzon narxda chiqarsa, Ishmetov banklar va lizing kompaniyalar bilan qulay moliyaviy instrumentlar qilib bersa, dehqon va fermerlar yiliga kamida 15 mingta texnikani sotib olishga tayyor turibdi.